Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlarga bir narsa ko'rsatmoqchi edim. Mana o'xtiruvchilar Axsi kent, ya'ni bu Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga qaraydi. Bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. O'sha mashhur Bobur bobomizni bilasizlar. Bobur bobomizni Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizni otalari Umar Shayx Mirzoni o'sha uylari bo'lgan o'sha joyda, mana mana shu joyda yashaganlar. Assalomu alaykum. Bormanglar. Abi o'zgartirib yuborsizlar, boshqacha qilib. Aka, bilet olamizmi? Ha, hozir, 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 bo'ldi, bo'ldi. Bilet olib olish kerak ekan, bilet nechi pul? 80. Ha, bo'ldi. Ha, tushdi bersam maylimi? Tushdi, berib yuboraman, berib yuboraman. 2000 so'm kirish ekan. Ha, sizlarga mazgina ko'rsatay dedim. Kimdir ko'rgan, kimdir ko'rmagan, kimdir shu joylarda yashagan. Endi tarixiy shaxslarimiz, endi Umar Shayx Mirzo ham endi Amir Temurga borib taqaladi, Amir Temur avlodlaridan. Mana o'qisanglar bo'ladi. Bu yeri o boshqacha qilib tashlashdim oldin ko'rganimda, bunaqa emas edi. Mana shu joyda Bobur Mirzomiz otalari, Bobur Mirzoni o'zlari ham shu joyda ancha qanchadir vaqt yashaganlar. Keyin endi menimcha u paytda Andijon deyilgan, Andijon tumaniga, Andijon viloyat deydimi, o'shanga qaragan bo'lsa kerak. Oho, ancha chiqib ketdilar ekan aylanib. Bu yoqda muzey ham bor menimcha. Shu joylar o'sha saqlanib qolingan ekanda. Lekin juda chiroyli qilishibdi. Bu tomonlarni ham mana ko'rib turibsizlar. Agarda To'raqo'rg'on tumaniga kelsanglar, mana shu joylarni ham ziyorat qilib ketsanglar bo'lar ekan. Mana shunaqa qulayliklar yaratib qo'yishgan. Mana oldin mana shu joylarda uylar bo'lgan shekilli. Shu qadimiy joylar. Bu yerda mana yozib qo'yilgan shaharning mudofa devori. Devor deb qo'yibdi. Mana shu joy shahar bo'lgan ekan deb oldin. Yer osti suv tizimi. Bu o'sha tarixda shunaqa joylarda yashashganmi? Bu nimasi bo'lgan bu yerda? Bu yer o'sha paytda yashagan qoldiqlar bo'lgan. Ha, shahar bo'lgan. O'shanda. Bu yer polni shahar shahar bo'lganda. 11-12 asrlardagi hozir ko'rinishi bu yer. Axsiga o'zi miloddan avval 3-chi asrda tashkil topganda. Shahar ko'rinishlari. Axsiga shahar bo'lgan. Aha, juda katta poytaxt vazifasini o'tagan. Hop, 9-12 asrlar ey rivojlangan davr. O'sha davrda bu yer hudud 400 gektardan ortiq foydalanilgan. Aholisi 200 ming aholi istiqomat qilgan bu yerda. 200 ming juda ko'p aholi shu payt uchun. Bu yerda o'sha Umar Shayx Mirzo, o'sha Bobur Mirzoni otasida shu xaloq bo'lgan joy. Bobur Temuriylarga oid madaniy qatlamimiz ham bor. Faqat Axsikentda g'arbiy qismida bo'lgan. Hozir ko'rib turgan joyimiz Qoraqo'ylar davriga oid. Shahar qoldiqlari va yer osti suv tizimi. 200 ming aholi istiqomat qilgan bu yerda. 200 ming. 200 ming ha, kichkina emas ekanda. Kichkina emas. Bu mana shu joylar markazi bo'lganda menimcha. Albatta. Markazi bo'lgan mana ko'rib turibsizlar.
Bu yer bana görüler iki. Aksiyent yodgorliklari mana bazı birlari mana saklanıp qolganlari ham bor ekan. Mana xumchalar o'sha paytdagi. Bu tandir bo'lsa kerak. Sopol idishlar deb yozishibdi. Endi 700 yil bo'lib ketdi bu yoqqa ham. Albatta kesinglar shu tomonga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga keladigan bo'lsanglar, shu joylarni ziyorat qilishingizni so'rayman. Chunki bu tarix har ko'zingiz bilan ko'rganingiz boshqacha. Hozir men ham to'g'risini aytsam, shu yerdan o'tib ketayotgan joyimda ish bilan chiqdim, sanatoriyadan, o'shanda shu joyni ko'rib qolib, kirib sizlarga ham ko'rsatish lozim topdim. Kirishi atigi 2 ming so'm ekan. Arzimagan pul. Bitta hadi bezga suv beradigan 1 litr pul. Bemalol. Kelsinglar. Kirib ketsanglar bo'ladi. Bu hozir ustiga qachon qilindi bu nimalar? Bu yerda? Ha, qachon qurildi? 2009-yilda yopildi. Ha, o'shada bir kelganimda yo'q edi-da, bu yer bo'lmasdi. 2009-yilda, 2018-yilda bu yer ish yakunlangan. Ha, o'shandan keyin bu yer qurildi. Chunki 2018-yilda qazish ishlari boshlangan, 2009-yilda yopildi bu yer. Ha, bir 5-6 yil oldin kelganimda bu yerni ko'rgandim, lekin ustida nimasi yo'q edi-da. To'g'ri? Ha, to'g'ri, to'g'ri ekan. Şuna bakalım. Şimdi ülkelik kıyanlık karantin böyle iş kap gitti değil mi? Bunu sen iş buluşu mu kıyandı? Abi et yana ruvaj dene de? Elbette. Allah'a kalsın. Buraya bir ekleyin. Burada da. İnşallah. Demek bu yer yana ruvaj denerken katta uca turistik obyekt oluş gereği de. Elbette. Turistler geliş için en içeri vakitleri yıkanın kendi gördüm. Turistler geliş için hemen kolaylıklar ki içeri yaratıladı. O'shanga bu yerlar tegilmagan ekanda, mana bu yoqqa o'tib turibsizlar, mana bu ham shahar deyilyapti, o'sha mudofaa tizimi, suv. Mana chiroyli qilib ishlangan. Yo'qlar endi daraxtlar ekish kerak ekanda, yo yaxshi o'smaydi. Ko'karmaydimi daraxt? Peki o'sha paytda bo'lgandir daraxtlar. Endi o'sha paytida. Bo'lishi mumkin. Suv qayerdan chiqadi bu yerda? Suv qayerdan chiqadigan hovuzlar bo'lgan. Hovuzdan chiqadi. Bir yerga to'plangan daraxtlar chiqarish uchun maxsus hovuzlar bo'lgan. Suv pastda kelgan, qaymasli hovuzlarga quyilganda o'sha yerdan olingan suv. Bu ham kakaligi Buxorodagi Amironxonning nimasi bor-u? Shunga o'xshagan bo'lgan ekan-da menimcha. Endi hozir saqlanib qolgan. Bu saqlanib qolmagan ekan. Yo'q, bu 1000 yil o'tib ketdi-da. Amironim xonniki yaqin deydi, keyin undan keyin qaraldi. Bunga 1000 yildan o'tgan. Ha, xuddi shundayda. Lekin ana o'sha davr qarang, sop kelgan tizimni ko'rgandingiz pastdagi. Yo'q, yo'q ko'rmadim. Ko'ringlar, tat ko'tib. Pastda sop kelingan tizim bor. Sopol qo'r ustidan pishgan qishma o'rab olingan bo'ladi. Nariyoq tomon. Nariyoqda ko'rinadi. O'sha tizim bo'yicha olib kelingan. Endi bari u odamni haligi paytida ham u ana o'sha yerda ekan. Pastda u o'sha nima deydi? O'rtada turgan qor. Ha, o'sha qor. Nariga yashirib turgan. Suvlar olib kelingan. Endi u paytda ham haligi biz hozir tilda aytadigan bo'lsa, injenerlar ham kuchli bo'lgan. Shunaqa gaplar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Namangan'ga kelganda, To'raqo'rg'on kelganda shu yo'lni ziyorat qilinglar. Rahmat, sog' bo'linglar.